Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz sizlar bilan budjetli variant, bizni tilda aytganda eng arzon hamyonbop klyonka haqida gaplashamiz. Xo'p, klyonkamizning narxi 15 ming so'm turadi. Ko'pchilikning uyida ishlatilayotgan xonlar, ya'ni stollar 80 ga 1.10 1 metr bo'ladi. Bu klyonkamizni yana 1.35 uzunligini xohlagan razmerda olishlaring mumkin va ko'pchilik 1 metr oladi bundan va mana shu enini uzunligiga solinadi va bu tarafini eniga solinadi. Xullas kalom, bu budjetli variantni biz qanday qilib tagiga suv o'tkazmasdan qanday qilib uzoq muddat ishlatish haqida gaplashamiz. Xo'p, endi hammada bilamiz, ko'pchilikda farzandlari ko'p bo'ladi, baribir ustiga har xil narsalar to'kishadi, yodoq qilishadi va bu klyonkamiz uzoqqa bormasdan yirtiladi. Xo'p do'stlar, klyonkamizning narxi 15 ming so'm. Dastlabki xizmati mavjud. 91lik 664 63 63 raqamiga telefon qilsalaring yoki kuchukcha zontik sizga adminda Telegramda yozsalaring Farg'ona Marg'ilon bo'ylab yetkazib beramiz. Yetkazib berishga faqat yo'l kiraga o'zlaring to'laysiz, klik orqali. Xullas, to'lov mavjud bizda. Xo'p, bunimiz klyonkamiz narxi arzon va yupqaroq laminatlilarga nisbatan ko'pincha ustiga suv to'kilib ketadigan bo'lsa, shimib olish ehtimoli bor va yirtilib ketishga biroz moyil hisoblanadi bu. Endi biz buni usti kir bo'lmasligi va suv to'kilganda yirtilmasligi uchun alohida gaplashamiz. Xo'p. Xo'p do'stlar, endi biz bu arzon klyonkamiz ustiga suv quyib ko'ramiz. Ya'ni bu suv o'tkazadimi yo'qmi? Hozir birgalikda test qilib ko'ramiz. Mashinani ham ochamiz. Suv biroz hozirroq quyamiz. Mana suv qoldi. Mana suvni bosamiz, aylantiramiz. Suv o'tkazmadi. Artamiz endi buni. Bu nimaga arzon? Suv o'tkazishi mumkinmi deysa, suv o'tkazishi mumkin. Xullas buni. Mana unda qalaymi? Xo'p, buni tayiga suv o'tkazib yuborish mumkin va yirtilishi oson bo'ladi. Endi men bitta narsani tavsiya qilaman sizlarga do'stlar. Bu klyonkani olgandan keyin usti kir bo'lmasligi uchun va tez yirtilmasligi uchun sizlar buni ustiga laminat solishlaring kerak bo'ladi. Va narxi qimmat bo'lib ketadimi deyilsa, 1 metr klyonka olasiz, 1 metr laminat olasiz, atigi 25 ming so'm bo'ladi. Hozir biz buni ustiga laminatni yopib ko'ramiz va qanday holatda bo'lishini birgalikda ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Mana do'stlar, laminatni soldik va uni yaltirashiga e'tibor qaratamiz. Har qanaqangi narsani yaltiratish uchun mana shunaqangi laminat olishni tavsiya qilaman. Xohlagan yuzdagi dasturxon bo'ladimi? Xohlagan narsangizni siz hisob qo'yasiz. Bless beradi. Mana hozir buni sekin ochamiz. Mana bu eski holati, bu solingandan keyingi holati. Bu yaltiratadi va juda ham chiroy beradi. Shu narsani 1 metr olasiz arzonidan 10 ming so'm, tayyidagi 15 ming so'm, 25 ming so'mga bemalol stol-stullar ustiga qo'ysa bo'ladi do'stlar. Mana usti shira bo'ladimi, sho'r bo'ladimi, narsa to'kiladimi, to'kilmaydimi, artiladi, ketadi. Va hozir biz suv ham quyamiz buning ustiga. Laminatimizni ustiga suv quyamiz. Mana suv quydik. Suvni ko'ryapsizlar, mana suv qoldi joyida. Suvni artasiz, o'sha holatda qoladi. Ketdi suv. Shunday qilib artib foydalansa bo'ladi. Budjetli variantimizni har xil
gullilari ham bor, ularni ham keyinchalik ko'rsatib o'taman. Yana qaytaraman. 91lik 664 63 63 raqamlarga qo'ng'iroq qilib yoki kichikcha nomli chiziqcha adminga yozsalaring, biz bilan bog'lanish imkoniyatlari mavjud bo'ladi. Farg'ona va Marg'ilon bo'ylab yetkazib beramiz do'stlar. Yo'l kirasi faqat o'zlaringizdan bo'ladi. Videomuz foydali bo'lgan bo'lsa biz xursandmiz. Yo'limiz mana kombinat bozori idora mavjud. Mana shu ikki etajli idoradan o'tganman. Chap qo'lda keladi. Bundan tashqari mana 3-chi qator D blok oziq-ovqatga ketish do'stlar. Xullas, azon variantimiz videosi yakunlandi.